Assalomu alaykum aziz do'stlar. Barchalaringizni bugun 9-may G'alaba bayrami bilan tabriklayman. Hamda bugun bizda mana shu xotira kunimiz ham deb belgilangan. O'tganlarimizda Alloh rahmatiga olsin. Hozirgina mana shu qabristondan chiqib, endi mana shu paxta dalalarimizni ko'rishga keldik. Paxta dalalarimizni ko'rish uchun bitta usta agronom odamni chaqirdim. Bu kishi Asad tog'am bo'ladi. Asad tog'a, salomatlari yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Mozor boshida mana bir 2 soat, 3 soatdan beri o'tirdik. Oxiri sizni qo'yarda qo'ymayman, paxtalarni bir ko'rib bering. Siz ham mana bir 40 yil, 45 yil paxta dalasida ishlagan odamsiz. Kolxozda ko'p yillar yurgansiz. Bugungi paxtamizning holatini, hozir mana u kultivatsiyamizni ko'ryapsiz, ayla traktorimiz ishlab yotibdi. Shularni bir holatini bir tushuntirib aytib bersangiz, bir maslahatlaringizni ayamasangiz deb sizni paxta dalasiga olib keldim. Paxtani holatiga ozgina yana nima ishlar qilishimiz to'g'risida bir aytib bering. Endi kultivasiya yaxshi sifatli chiqyapti. Iloji boricha 4-5 kunda yaganani boshlab yuborish kerak. Xudo xolasa, ha? Yagana. Qancha yerda yaganani qilsa shuncha yaxshi bo'ladi. O'zi to'liq ko'gardi meniki. Nihola? Nihol. Iloji boricha tezlashtirib, hasharotga qarshi bir darini sevib olsa, keyin Hozirdan, ha? Chimbarq chiqarib ya boshlanib ketadi. Shirincha tushadi hozir. Hozir ha, shirincha tushadi. Shu shirinchaga qarshi, hasharotga qarshi Dar sevish kerak. ha, ximikatlarini Sevish kerak. Keyin orqasidan mana keyin yana bir kultivasiyani qilib, qizdirib yerda rivojlantirish kerak endi paxtani. Paxtaga qancha kultivasiya qilsa, shuncha issiq olsa, shuncha tez rivojlanadi. Chunki sizlarda tajribalaringiz bizga nisbatan, menga nisbatan ancha yuqori bo'lgani shu maslahatlaringizni olay degan fikr o'y o'tdi-da, hozir shu yerda o'tirib. Mani kelib yaxshi maslahatlarni beryapsiz. Qaysi navdan yigildi bu yerga? 82-96 degan nav. Endi buni shu navda tavsiya qildi, birinchi reproduksiya deb berdi. Shu narsani shu urug'da olib kelib ekkamiz, shu chigit urug'da. Bugun 9-may 26-yil. Demak, yaganani tezlashtirish kerak, ha, tog'a? Yaganani tezlashtirsa rivojlanadi paxta. Hurmatli do'stlar, bu inson tog'am bo'ladi, juda yaxshi kadr, mutaxassis. Bu kishi ko'p yillar ishlagan, o'zi Afg'onda xizmat qilgan odam. Janglarda bo'lgan. Juda ko'pni ko'rgan, ko'p narsani ko'rgan odam. Shuning uchun ko'pni ko'rgandan so'rasak ziyon qilmaymiz. Maslahatlari biz uchun kerak, muhim. Ha, rahmat sizga tog'a. Hali yana chiqib kelyapti yigitlar, ko'rdingizmi? Maydalarni olish kerak-da yaganada ham. Ha. To'liq chiqdi. Maydalarni hektariga 110 ming deydi. Qoldirib, yana hayrat qilish kerak. Mana.